assalomu alaykum bugun sizlar bilan navigation view haqida tanishamiz navigation view nima navigation view bu o'ng yoki chap tomondan chiqadigan quyidagicha uh, view hisoblanadi mana mantulbar tulbarda birorta an bosilganda yonidan qo'shimcha navigatsiya uchun imkoniyat ochib berilyapti mana shu imkoniyatni bizga navigation view taqdim etadi endi buni quyidagi holatda amalga oshirishimiz mumkin birinchi navbatda biz qaysi aktivitiga navigation viwni ulamoqchi bo'lsak o'sha aktivitini ruti layout, driver layout bo'lishi kerak layout va fra birorta frame layout yoki nima fragment qo'ysanglar fragment conteiner view joylaysizlar biz hozir layout joylaymiz frame layout bu o'rtaga viewlarni chiqarish uchun xohlasanglar agar o'rtada fragment almashish kerak bo'lsa uni qo'yishinglar mumkin endi aynan navigatsiyani chiqarish uchun biz navigation viedan ishlatamiz navigation view vizini wrap rabcontent qilishimiz va match vah qilishimiz kerak bo'ladi mana navigation viewni joyladik endi nima bo'ladi endi navigation viewni qo'shimcha tomonlarni ulab chiqamiz bunga xohlasak biz graviti ham berishimiz mumkin so gravity start boshi bu tomondan boshla mana o'zi belgilab qo'yyapti mana bu tomondan boshlanadi bu tomondan siljitganda chiqadi bu yerda qarasanglar mana xohlasanglar tepada bu bosilganda chiqishi mumkin xohlasanglar yondan siljitganda ham chiqadi bu agar men buni gravitini end qilib qo'yadigan bo'lsam bu tomon ya'ni o'ng tomondan o'ng tomondan chiqishi mumkin bo'ladi bu yerda chap tomondan chiqishi belgilangan ya. endi navigation naviationvida ikkita narsa bo'ladi hidr bor i menyusi bor hozir bu yerda mana bu qismi tepadagi qismi hidr deyiladi menyusi bu qismi hisoblanadi bu narsalarni sekin ulashni boshlaymiz hidr uchun alohida layout yaratib olishimiz mumkin mana men oldindan yaratib olganman demak no? hidr uchun bu yaratib oldim iconlari ham bor iconlarni ham joylayman demak mana mana shu holatda hidr shu holatda ko'rinsin demoqchiman endi menyu yaratib olishimiz kerak bo'ladi demak birinchi de yani, hidrni ulaylik mana hidr endi tepada mana shu hidrimiz ko'rinadi menyuni ulaymiz endi menyuni resursdan demak navigation menyu deb nomlayman de menyuda olamiz menyuni ham kerakli shaklda to'ldirib chiqamiz navigation ne? menyu asosiy bularni joylab oldim ho'p endi uni ulash uchun biz bu yerda menyu bor menyustiga o'sha bizni navigation menyumizni qo'yishimiz ko kerak agar biz hozir ishga tushirsak shu holatda biz bu tomondan siljitsak bu tomondan siljitsak ko'rinadi <laughs> navigatsiy menyumiz lekin buni ostida ko'rinadi ya'ni a pastda ko'rinadi <laughs> и plyus hozir menda hozir bu tomondan siljitgani orqaga qaytish funksiyasi borligi uchun uni ko'rsata olmayman chunki ushlab bo'lmayapti u narsani faqat orqaga qaytish chiqib qolyapti lekin u aslida qo'lda oddiy holatda ishlatganingizda u narsa ko'rinadi endi bu bon, tepadan bu yerda ikodan ochilishni qilishimiz kerak uning uchun o'zini sиstemni tulbarni o'chirib qo'yishimiz kerak ya'ni bu hozir tulbar qo'ymagan holatimizda tepada tulbar ko'rinyapti buning asosiy sababi si ichida bu yerda extion bar borligida buni no etion bar deb qo'ysa eion bar yo'q bo'lib qoladi yani, night modga ham kirib no noetion bar deymiz qayta ishga tushirsak tepada action bar yo'qolib qoldi endi aynan mana shu tulbarni o'zimiz hosil qilishimizga to'g'ri keladi uning uchun quyidagicha ish bajarishimiz kerak de. main demakman frame aframotn o'rniga buni qo'yishimiz kerak layout lantul bar tulbar qanchai joy egallaydi va u undan keyin frame layout bunga birora fragment tolas nima qilishlaringiz mumkin demak yana bir marta ishga tushirib ko'ramiz turbarli holatda chiqdi endi tulbarni tepasida mana shu iconni navigation iconni chiqarish uchun quyidagi ishni bajarishimiz kerak bo'ladi demak min activitga kirib turib tepada navigation o'zini action bar ectionbtogli bor ya'ni o'sha tepadagi narsani ham togel deyiladi de mana shu narsa togel deyiladi de mana shuni o'zgaruvchi saqlab olamiz va undan keyin mana shu togaliga obyekt to olamiz me togelga men obyekt o olyapman toglga obyekt olib birinchi navbatda bu kontekst so'rayapti undan keyin drevel l so'rayapti demak bu yerga mana bu uydi drevellg id beroramiz id demak layout mana drevel layout so'radi undan keyin string qiymatlarini ham so'raydi bu ya'ni ochilganda yopilganda degan string qiymatlarini ham so'raydi va well, mana shu string qiymatini ham biz qayerga strings ichiga qo'yib qo'yishimiz kerak bo'ladi to'g'ridan to'g'ri string qiymat berib bo'lmaydi faqat resursdan oladi bu mana shu qo'yib biz ol oldik va drevel layoutimizga biz mana shu dee olgan drevelmizni yani, biriktirib oldik ya'ni tulbar bilan shu yerda tulbal bilan layoutimiz bilan ikkalasi o'rtaidagi bog'lanish hosil bo'ldi va yana esdan chiqmaydigan narsa esdan chiqmasligi kerak bo'lgan narsa aktivit bitta metod bor u yerda drevelni sinxronizatsiya qilib uolishimiz kerak bo'ladi mana shu on post cret bilan dreverni sinxronizatsiya qilib olishimiz kerak endi sekin ishga tushiramiz mana var. Demek Left e Buna... ha, de yok oluyor Bunu Buna bir start koyup Hemen Ama ne indi bu holatda ko'rinishmi bu yerda nima lar hidr ko'rinyapti bu yerda har bitta itemlarimizn demak bunaqa guruhlarga ham bo'lishimiz mumkin uning uchun bu yerdan nima qilamiz bu yerdan yangi item hosil qilamizda unga tiytleni o'zini berib misol uchun buni system deb nomlaymanda system va buni ichiga bitta menyu hosil qiliman yani bu yerda menyu bor menyu hosil <laughs> qilib turib uni ichiga aytimlar yozib ketsam mana shunaqa bir ajraladigan narsa bo'ladi man bu yerga sistem yozuv chiqyapti undan keyin mana chiziqdan keyin boshlanib ketyapti shu holatga ham keltirishimiz mumkin navigation menyuni bundan tashqari biz hozir adashmayotgan bo'lsam bu yerdan activity mainedan bu yerga to'g'ridan to'g'ri ham yozib ketishimiz mumkin bo'ladi bu yerda bmisol uchunj text view, tek o'ttiz yigirma to'rt sp tekstiga nimadir nomlaymiz ep namn yozyapman ishga tushiramiz mana yani bu holatda ham bularni <affe> hech qaysini ishlatmasdan o'zlaringiz kastomniy holatda ham ke. yozib ketishlaringiz mumkin